Davlat ishida va серьезный ishda ishlaydigan akalarimiz uchun uzun variantida stretch materialli двойка larimizdan yetib keldi. Bu темный синий rangi, ichi обманка li chiqqan, ichi yechiladi. Shimni pastki qismi прямой variantida, oyoq kiyimga e'tibor beramiz. Bu двойка mizga juda ham mos tushgan EVA подошва li. Bu двойка miz ikkinchi коричневый rangi, e'tibor beramiz, ichlari yechilgan holatida turishi. Buni bemalol klassik ko'ylaklar bilan, galstuklar bilan kiysalaring ham bo'ladi. Buni секрет kissalari ham bor. Ichiga bemalol valyutalarni yashirib qo'ysalaring ham bo'ladi. Keyin bu двойка mizni ustini отдельный boshqa shim bilan kiysalaring ham вообще мощный ketadi. Bunga коричневый rangda ajoyib борцовка mosladik. Bu двойка miz uchinchi qora rangi, e'tibor beramiz, shimlari sport uslubida tikilgan, beli arqonli chiqqan. Buni stretchiga, komfortiga ishoninglar, narxi 100% arziydi. Bu двойка mizga qora bilan серый kombinatsiya bo'lgan ajoyib борцовка moslaganmiz. Ushbu двойка ni kelib bemalol Bomba Shop do'konidan xarid qilishlaring mumkin. Ushbu двойка narxi qiziqmi? Kommentariyda plyus belgisini qoldiring.